Qani? Ha? Olinglar, olinglar. Bemalol aka, o'zlaring. Shunaqami? Mayli, mayli, bemalol. Endi aka, biz maqsadga o'tsak. Eshitaman, qulog'im sizda. Mahallamizda bir onaxon bor. Ha. Anchadan beri mazalari yo'q. Sizni eshitdik, ko'p insonlarga yordam bergan ekansiz. Ha, qo'ldan kelgancha. Ko'p insonlar siz tufayli dardlarga davo topgan ekan. Biz ham shu masalada ozgina yordam berib yuborsangiz, shu onaxonni Hindistonda davlatga kelmoqchi edik. Yaxshi o'ylabsizlar. Odam yaxshilik qilish kerak, to'g'rimi? Ha, nechi pul kerak? 40 ming. 40 ming dollar. Qachon qaytarasizlar? Misol uchun, mana bir oyda qaytarib beradigan bo'lsang, manda oyiga 10 foizda. O'zi ko'chaga berganiga 15-20 foiz. Nima deysizlar? Tayyormisizlar? Sizlarga 5 foiz qilib bera olmayman, ko'tarmayman. To'g'ri tushunlaring, xo'p? Eh, man bunaqa odamlarni ko'pini ko'rganman. Bunaqalar kit yesa ham jig'ildon toza bo'lmaydi. Xolida xolani shaharda o'g'li bor deb eshitganman, boyvachcha. Toh, sanga bitta haqiqatni aytaymi? Ayt. U shahardagi boyvachcha o'g'li shu bo'ladi.